تشکیل مالی اینستیتوت بودجه خصال و از نتیجه شکایت در اسکات دکتورس تاش محمد و دلدار اسکار بکرنا. بگون سیز بلن از نتیجه فن اکنچ مودل سکزنچ مازوسی دولت بودجه خرجت لاره مازوسی نو کورب چکامزه. مازوسیمز نه رجس نو کورب چکامز. Birinci rejamız davlat büdcət xərclərinin mahiyyəti, məzmunu və zərurluğu deyib nomlanadı. İkinci rejamız davlat büdcət xərclərinin tərkibi və tutuluşu. Üçüncü rejamız büdcət iqtisadi məqsədlərdəki xərclərləri və dördüncü rejamız büdcətin ictimai sahələrini saxlaş və əhalini ictimai himaya qılış xərclərləri deyib nomlanadı. Əvvəla davlat büdcət xərclərinin mahiyyəti, onun məzmunu və zərurluğu haqqında gəpləşəmiz. Biz bilamiz ki, davlat byudjeti yalpi ichki mahsulotning taqsimlanishi va qayta taqsimlanishi natijasida pul mablag'larini jamlanishi natijasida va ularni davlat byudjetining xarajatlariga sarflanishi bilan bog'liq, shuningdek byudjet qonunchiligi bilan tartibga solinadigan pul munosabatlarining yig'indisi hisoblanadi. Har mamlakatdagi ishlab chiqarilgan yalpi ichki mahsulotning 20%-dan 30-35%-gachasi davlat byudjetiga taqsimlash va qayta taqsimlash funksiyasi orqali yo'naltiriladi va davlat byudjetidan davlatning funksiyalarini moliyalashtirishga yo'naltiriladi. Davlat byudjet xarajatlari davlatning ijtimoiy iqtisodiy siyosatining moliyaviy mazmunini aks ettiradi. Bilamizki, davlat byudjetidan moliyalashtiriladigan davlatning asosiy funksiyalari mavjud bo'lib, davlat byudjeti davlatning asosiy markazlashgan pul fondidir. Bunda davlat byudjetidan moliyalashtiriladigan asosiy funksiyalarga yo'naltiriluvchi davlatning asosiy funksiyalarini ko'radigan bo'lsak, bu iqtisodiyotning institutsional asoslarini shakllantiruvchi qonuniy me'yoriy hujjatlarni ishlab chiqish, ularni qabul qilish va amalga oshirish va takomillashtirish bilan bog'liq faoliyat. Makroiqtisodiy va ijtimoiy siyosiy barqarorlikni ta'minlash, mamlakatda iqtisodiyotni samarali boshqarish va tartibga solish funksiyalarini amalga oshirilishi, mamlakatning asosiy ijtimoiy xizmatlarini moliyalashtirish, aholining muhtoj qatlamlarini ijtimoiy jihatdan qo'llab-quvvatlash, aholiga ta'lim, sog'liqni saqlash xizmatlarini amalga oshirishni mablag' bilan ta'minlash, fan, madaniyat sohalarini moliyalashtirish, shuningdek ijtimoiy jihatdan kam ta'minlangan aholi qatlamlariga byudjetdan qo'llab-quvvatlash xarajatlarini yo'naltirishdan iborat. Shuningdek, milliy manfaatlarni himoya qilgan holda jahon iqtisodiyotidagi integratsiyalashuv jarayonlarini boshqarish funksiyasi ham demak, davlat byudjetining xarajatlar tarkibida nazarda tutiladi va har yil davlat o'zining byudjet siyosati doirasida bu xarajatlarning hajmini belgilaydi. Shuningdek, davlatning byudjetda moliyalashtiriladigan asosiy funksiyalariga davlat boshqaruvi organlarini saqlash xarajatlari, mudofaa xarajatlari, milliy xavfsizlik, ichki tartibni saqlashni ta'minlash bilan bog'liq funksiyalarini moliyalashtirish nazarda tutiladi. Shuningdek, davlatning yana bir asosiy funksiyalaridan biri bu tabiat muhofazasi va ekologik muvozanatni ta'minlash bilan bog'liq chora-tadbirlarni amalga oshirishdan iborat va bu chora-tadbirlar ham davlat byudjetidan moliyalashtiriladigan asosiy xarajatlar bo'lib hisoblanadi. Bu slaydimizda davlat byudjet xarajatlarining 2020-yilgi prognozlashtirilgan tarkibini ko'radigan bo'lsak, xarajatlar 2020-yilda 131 trillion 104 milliard so'm rejalashtirilgan. Bu xarajatlar moliya yili davomida tegishli sohalarga, davlatning funksiyalariga byudjet tasnifi kodlari asosida yo'naltiriladi. Bu slaydimizda ko'radigan bo'lsak, eng asosiy xarajatlarning katta qismi, buni ko'ryapmiz, ijtimoiy xarajatlarga 66 trillion 18 milliard so'm miqdorda mablag'lar rejalashtirilyapti. Iqtisodiyot xarajatlariga 14 trillion 132 milliard so'm miqdordagi mablag'lar yo'naltirilyapti. Markazlashgan investitsiya xarajatlariga 13 trillion 624 18 milliard so'm miqdorda mablag'lar yo'naltirilganligini ko'rishimiz mumkin. Shuningdek, boshqaruv xarajatlariga shuningdek Vazirlar Mahkamasi va Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va shahar tumanlar byudjetlarining zaxira jamg'armalariga ajratilgan mablag'lar
byudjet xarajatlarining 10%gacha tashkil qiladi. Davlat qarzlariga xizmat ko'rsatish va qoplash bilan bog'liq xarajatlar ham nazarda tutilyapti. Bu yerda 2 trillion 329 milliard so'm miqdorida mablag' nazarda tutilyapti. Shuningdek, xarajatlarning ko'lami bo'yicha 2-o'rinda turibdi. Boshqa xarajatlar 22 trillion 255 milliard so'm miqdorida nazarda tutiladigan xarajatlar yo'naltiriladi. Byudjetning boshqa xarajatlar tarkibida asosan mudofaaga, ichki tartibni saqlashga, atrof muhofazasiga, xalqaro tashkilotlarga a'zolik badallari to'lashga kabi milliy xavfsizlik yoki bo'lmasa favqulodda vaziyatlarga yo'naltirilgan xarajatlar mana shu boshqa xarajatlar tarkibida nazarda tutiladi va ularning tegishli vazirliklar doirasida taqsimoti o'zlariga beriladi. Davlat byudjetining xarajatlarining keyingi yillardagi tarkibiy tahlillari xarajatlari nominal mazmunda ortib borayotganligini kuzatish mumkin, lekin uning yalpi ichki mahsulotga nisbatan salmog'i kamayib bormoqda. Ya'ni o'tgan yili 2019-yilda davlat byudjetining xarajatlari 107 trillion so'm bo'lgan bo'lsa, mana bu yil ko'ramiz 2020-yilda 131 trillion so'm miqdoridan oshiq mablag' yo'naltirilyapti. Davlat byudjetidan xarajatlar amalga oshirilishiga, lekin yalpi ichki mahsulotga nisbatan o'tgan yillarda jami davlat byudjetining xarajatlari 25-24% tashkil etgan bo'lsa, bu yillarga kelib hozirgi yil bu yili 21%gacha tashkil etishini ko'rishimiz mumkin. Davlat byudjet xarajatlari tarkibida asosan ijtimoiy soha va aholini ijtimoiy himoyalash xarajatlarining ortib borayotganligi davlatimiz tomonidan xarajatlar tarkibida kuchli ijtimoiy siyosatni olib borayotganligini dalolati bo'lib hisoblanadi. Byudjet xarajatlari iqtisodiy mazmuniga ko'ra joriy va kapital xarajatlarga bo'linadi. Joriy xarajatlar bu bir moliya yil davomida amalga oshiriladigan xarajatlar bo'lib, tashkilotlarni saqlash uchun yo'naltiriladigan xarajatlar hisoblanadi. Ya'ni har bir byudjetdan mablag' oluvchi yoki byudjet tashkilotlarini shu tashkilotning bir moliya yil davomida amalga oshiriladigan xarajatlar smetasi doirasida ajratiladigan xarajatlari joriy xarajatlar hisoblanadi. Joriy xarajatlar davlat hokimiyati organlarining, mahalliy o'z-o'zini boshqarish organlarining, byudjet tashkilotlarining shu moliya yildagi faoliyatini ta'minlashga, quyi byudjetlar va iqtisodiyotning ayrim tarmoqlariga ajratilgan mablag'lar, dotatsiyalar, subvensiyalar, subsidiyalar, byudjet sudalari ko'rinishidagi yordamlar sifatida yo'naltirilishi mumkin. Kapital xarajatlar bu innovatsiya investitsiya faoliyatini ta'minlaydigan xarajatlar bo'lib, davlat investitsiya dasturida nazarda tutilgan tashkilotlarga, muassasalarga adresli ravishda yo'naltiriladigan xarajatlar kiradi. Davlat byudjetining xarajatlari tarkibi quyidagichadir. Birinchi guruhi ijtimoiy soha va aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash xarajatlari deb nomlanadi. Va bu boy ko'rganimiz diagrammada xarajatlarning katta qismini tashkil etadi. 52%dan 60%gacha O'zbekiston Respublikasida ijtimoiy soha xarajatlari tashkil etib kelgan. Ikkinchi o'rindagi xarajatlarimiz bu iqtisodiyot xarajatlari, shuningdek markazlashgan investitsiyalarni moliyalashtirish xarajatlari bo'lib, bozor iqtisodiyoti sharoitida strategik iqtisodiyot sohalariga davlat byudjeti tomonidan qo'llab-quvvatlash xarajatlari yo'naltiriladi. Keyingi xarajatlarimiz nodavlat, notijorat tashkilotlarini va fuqarolik jamiyatlarini boshqa institutlarini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash maqsadida yo'naltirilgan xarajatlar nazarda tutiladi. Shuningdek, jami byudjet xarajatlari tarkibida 5%gacha ulushga ega bo'lgan davlat hokimiyati va boshqaruv organlarini saqlash, adliya va prokuratura organlarini, sudlarni saqlash xarajatlari kiradi. Shuningdek, fuqarolarni o'z-o'zini boshqarish organlarini saqlash xarajatlari ham nazarda tutiladi. Va 20% atrofidagi xarajatlarni byudjet xarajatlari tarkibida boshqa xarajatlar tashkil etadi. Byudjet tizimi byudjetlari xarajatlari tasnifi byudjet tizimi byudjetlari xarajatlarini kodlashdan iborat bo'ladi va ularning yo'nalishini aks ettiradi. Byudjet xarajatlari tasnifining tuzilmasi
28 ta koddan iborat bo'lib, byudjet tizimi byudjetlar mablag'larining manbalari doirasida byudjet tizimi byudjetlar mablag'larining darajalari doirasida tasnif qilinadi. Shuningdek, mablag'larning vazifaviy jihatidan tasnif va tashkiliy tasnif, iqtisodiy tasnif, shuningdek hududiy tasniflar nazarda tutiladi. Byudjet mablag'larining manbalari va darajalari tasnifi amalga oshirilayotgan xarajatlarning tegishli mablag'lar manbalari va byudjetlar darajalariga mansubligini aniqlash uchun qo'llaniladi. Xarajatlarning vazifaviy tasnifi davlatning vazifaviy funksiyalarini bajarish uchun mablag'lar yo'nalishini aks ettiruvchi xarajatlarni kodlashdan iborat. Xarajatlarning tashkiliy tasnifi byudjet tizimi byudjetlarining xarajatlarini taqsimlovchilar bo'yicha kodlashdan iborat. Ya'ni byudjet tashkilotlari qaysi vazirlik, qaysi tarmoqqa tegishliligi tashkiliy tasnif kodlari asosida belgilanadi. Xarajatlarning iqtisodiy tasnifi xarajatlarni xarajatlar smetasida nazarda tutilgan xarajatlar guruhi doirasida taqsimlashdan iborat. Ya'ni iqtisodiy yo'nalishiga ko'ra kodlanadi va biz bilamizki, xarajatlar smetasida 4 guruh xarajatlar mavjud bo'lib, mana shu qaysi guruh xarajatlarga mansub bo'lgan xarajatlarning iqtisodiy tasnifda nazarda tutiladi. Hududiy tasnif byudjet tashkilotining qaysi ma'muriy hududiy birlikka mansubligini aniqlash maqsadida qo'llaniladi. Ya'ni tuman darajasidagi yoki bo'lmasam shahar yoki viloyat yoki respublika byudjetidan moliyalashtiriladigan tashkilot bo'ladigan bo'lsa, hududiy tasnifda tegishli kodlar nazarda tutiladi. Hozirgi sharoitda davlat byudjeti uchun nisbatan yuqori darajadagi moliyaviy yuk bo'lib tushayotgan ijtimoiy xarajatlar bir tomondan aholining kam ta'minlangan qatlamini himoyalash uchun yo'naltiriladi. Shuningdek, aholining turmush farovonligini oshirish, mamlakatda kambag'allikni qisqartirishga yo'naltirilgan xarajatlarni amalga oshirish, zamonaviy sog'liqni saqlash tizimini shakllantirishda davlat byudjetidan ajratilayotgan mablag'larning hajmi ortib borayotganligini ko'rishimiz mumkin. Davlat byudjetining ijtimoiy soha va aholini qo'llab-quvvatlash xarajatlarida asosan ta'lim, sog'liqni saqlash, madaniyat, sport, ilm-fan, shuningdek ijtimoiy ta'minot va ijtimoiy nafaqalar kabi xarajatlar nazarda tutiladi. Ijtimoiy sohalar deganda aholini ijtimoiy himoya qilish nazarda tutiladi. Davlatning konstitutsiya bilan kafolatlangan ijtimoiy kafolatlarni moliyalashtirish nazarda tutiladi va ijtimoiy ta'minot nazarda tutiladi. Aholining ijtimoiy himoyasi bu o'ziga bog'liq bo'lmagan ravishda ijtimoiy muhofazaga muhtoj fuqarolarga nisbatan ko'rsatiladigan ijtimoiy yordam shakli bo'lib, kam ta'minlangan aholi qatlamlariga ko'rsatiladigan xizmatlar, nafaqalar va imtiyozlarni ko'zda tutadi. O'ziga bog'liq bo'lmagan ravishda ijtimoiy muhofazaga muhtoj fuqarolarga mehnat qilish layoqatiga ega bo'lmagan, lekin davlatni ijtimoiy himoyasiga muhtoj aholi qatlamlari, ya'ni pensionerlar, nogironlar, o'quvchilar, bolalar, talabalar kirishi mumkin. Chunki ular mehnat faoliyatini amalga oshirib, daromad olish imkoniyatlari yo'q. Shuning uchun o'ziga bog'liq bo'lmagan ravishda ijtimoiy muhofazaga muhtoj fuqarolar hisoblanadi va ularga davlat byudjeti tomonidan ayrim xizmatlar yoki imtiyozlar nazarda tutiladi. Shuningdek, nafaqalar ham ko'zda tutilishi mumkin. Ijtimoiy ta'minot bu mamlakatning fuqarolarini qarilikda yoki kasallik ro'y berganda, mehnatga qobiliyatini vaqtinchalik yoki butunlay yo'qotganda, boquvchini yo'qotganda yoki uyda ijtimoiy xizmatlarga muhtojligi bo'lganda yordam ko'rsatishning davlat tizimi bo'lib hisoblanadi. Ijtimoiy ta'minotning moliyalashtirish manbai davlat byudjeti bilan birgalikda asosiy manbai pensiya fondi hisoblanadi. Davlat ijtimoiy kafolatlarni ta'minlash bu konstitutsiya bilan kafolatlanadigan har bir fuqaro uchun turli ijtimoiy xizmatlardan to'laqonli foydalanish huquqlarini moliyalashtirishdir. Bu huquqlar ta'lim olish, tibbiyot xizmatlaridan foydalanish, fan, madaniyat yutuqlaridan foydalanish,
turar joyga ega bo'lish bilan bog'liq fuqarolik huquqlari bo'lib hisoblanadi. 2019-yildan boshlab mamlakatimizda mana ijtimoiy sohaga va aholini qo'llab-quvvatlashga ajratilayotgan xarajatlarning ulushini ko'radigan bo'lsak, 54 trillion 844 milliard so'm miqdorida mablag' ajratilgan va ularning taqsimotini ko'radigan bo'lsak, bunda asosan ta'limga 28 trillion, sog'liqni saqlashga 12 trilliondan ortiq mablag' yo'naltirilgan. Eng katta xarajatlarimiz, demak, bularni tarkibida ta'lim xarajatlari bo'lib hisoblanadi. Ta'lim xarajatlarining o'zi 3 vazirlik tasarrufidagi byudjet tashkilotlariga yo'naltiriladi. Sog'liqni saqlash xarajatlari ham, demak, Sog'liqni saqlash vazirligi tasarrufidagi byudjet tashkilotlarining xarajatlariga yo'naltiriladi. Shuningdek, madaniyat va sport xarajatlari jami ijtimoiy soha xarajatlari tarkibida 5%gacha tashkil etadi. Ilm-fan xarajatlari 3%dan 4%gacha tashkil etadi. Shuningdek, xarajatlar tarkibida, ijtimoiy xarajatlar tarkibida sezilarli ulushga ega bo'lgan xarajatlar bu nafaqalar, moddiy yordam va kompensatsiya to'lovlari xarajatlaridir. Aholining bandligini oshirish xarajatlari jami xarajatlar orasida, demak, ulushga ega 1 trillion 14 milliard so'mni tashkil etayotganini ko'rishimiz mumkin 2019-yilda va uy-joylar qurish dasturlarini birgalikda moliyalashtirishga deyarli 3 trillionga yaqin miqdorda mablag' 2019-yilda amalga oshirilgan. Va byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasiga subsidiyalar 4 trillion 700 milliard so'mni amalga oshirishini ko'rishimiz mumkin. Mana ta'lim xarajatlarini ko'radigan bo'lsak, davlat byudjet xarajatlarining qariyb yarmi ijtimoiy sohaga ketadigan bo'lsak, umumiy xarajatlarning 22.9% ta'lim sohasiga yo'naltirilishi kutilmoqda. Umumiy ta'lim xarajatlari, demak, 30 milliard 47 milliard so'mni tashkil qiladigan bo'lsa, shundan xalq ta'limi tizimida maktab ta'limi uchun mablag'lar 20 trillion 885 milliard tashkil qilmoqda. Ya'ni mamlakatimizda 9600dan ortiq umumiy o'rta ta'lim maktablari mavjud bo'lib, asosiy xarajatlar mana shu umumta'lim maktablarini saqlash xarajatlariga yo'naltiriladi. Shuningdek, xarajatlar tarkibida oliy ta'limga 2 trillion 266.8 milliard so'm miqdorida mablag', maktabgacha ta'limga 5 trillion 177 milliard so'm miqdorida mablag' nazarda tutilgan ko'rishimiz mumkin va o'rta maxsus ta'lim tizimiga 1 trillion 718 milliard so'm miqdorida mablag' yo'naltiriladi. Ta'lim xarajatlarining jami xarajatlar tarkibida ulushining sezilarli ekanligi, eng katta xarajatlar ekanligi bu mamlakatimizda yoshlarning, bolalarning, ya'ni ta'lim xarajatlarini iste'molchilarning jami aholiga nisbatan ulushi 55-60% tashkil etishi bilan asoslanadi. Bolalarni maktabgacha ta'lim muassasalariga jalb qilishni kengaytirish uchun 2020-2021 yillarda yangi maktabgacha ta'lim muassasalarini qurish, ularni kapital ta'mirlash va rekonstruksiya qilish ishlari davom ettirilishi nazarda tutiladi. Bu, demak, diagrammada ko'rishimiz mumkinki, 2019-2020 yillarda maktabgacha ta'lim muassasalarini qurish, rekonstruksiya qilish va mukammal ta'minlash uchun davlat byudjetidan ajratiladigan xarajatlarning ulushini, demak, o'zgarishini ko'rishimiz mumkin. 2019-yilda 5 trillion 847 milliard so'm miqdorida mablag' maktabgacha ta'lim muassasalariga yo'naltirilgan bo'lsa, 2020-yilda 6 trillion 213 milliard miqdordagi mablag' maktabgacha ta'lim sohasiga yo'naltirilayotganini ko'rishimiz mumkin. Va bu yerda asosiy xarajatlar ixtisoslashtirilgan xarajatlar tarkibidagi ulushi kamaymoqda va umumiy tipdagi maktabgacha ta'lim muassasalarini saqlashga mablag'larni otganini ko'rishimiz mumkin. Umumiy o'rta ta'lim xarajatlari jami ta'lim xarajatlarining ichida eng katta xarajatlar bo'lib hisoblanadi. Bu aytganimizdek, demak, bu yerda umumta'lim maktablarining ulushini ko'pligi,
Şimdi ixtisaslaşan məktəblər, məktəb internatlar, cismonan, ruhan zəif balalar üçün məxsus məktəb internatlarının saqlaş xaricətləri büdcətdən ajratılan məbləğlər cəmi təlim xaricətlərinin arasında demək ən katta xaricətlərini təşkil etdi. Bu xaricətlərimizi 2019-cu ildə Dövlət büdcətinin sağlam saqlaş sahəsinə yönəldilən xərcətlər cəmi büdcə xərcətləri tərkibində 13.4% təşkil edirdi. 2020-ci ildə büdcətdən sağlamlıq saqlaş sahəsinə 14.842.6 milyard son məbləğ ajratılışı nəzərdə tutulgan. Dövlət büdcəti sağlamlıq saqlaş sahəsinin əsasi şaşılınc tibbi yardım qismini rejali tibbi yordam, birlamchi tibbiy sanitariya xizmatlari sohalarini, ixtisoslashgan tibbiy yordam sohalarini, yuqori texnologik tibbiy yordam sohalarini, shuningdek palliativ tibbiy yordam sohalarini moliyalashtirishga yo'naltiriladi. Shuningdek, davlat byudjeti mablag'lari hisobidan bolalar sog'lig'ini saqlash xarajatlari, homiladorlarni va tug'ish xarajatlarini moliyalashtirish amalga oshiriladi. Shuningdek, mamlakatda sanitariya epidemiya holatini yaxshilash bilan bog'liq xarajatlar davlat byudjeti hisobidan moliyalashtiriladi. Shuningdek, sog'liqni saqlash xarajatlari doirasida shu sohadagi xodimlarni kasbiy qayta tayyorlash, o'qitish bilan bog'liq xarajatlar nazarda tutiladi. 2019 va 2020 yillarda davlat tomonidan qabul qilingan dastur yo'nalishlariga ko'ra sog'liqni saqlash tizimiga yo'naltirilgan xarajatlarni ko'radigan bo'lsak, asosan bu xarajatlarda onalik va bolalik muhofazasini takomillashtirish xarajatlari, Orolbo'yi mintaqasini rivojlantirish dasturi doirasida ajratilgan mablag'larga xarajatlarni qo'shishimiz mumkin. Shuningdek, yuqumli kasalliklarni tarqalishini oldini olish bo'yicha xarajatlar, qon va uning tarkibiy qismlari donorligini dasturi uchun xarajatlar nazarda tutiladi. Bolalarda turli xil tug'ma va irsiy kasalliklarni homiladorlik vaqtida aniqlash bilan bog'liq texnologiyalarni moliyalashtirishga yo'naltirilgan xarajatlar, neyrosensor kar va zaif eshitadigan bolalarda koxlear implantatlardan foydalanadigan holda operatsiyalar o'tkazish bilan bog'liq xarajatlar, shuningdek aholiga nefrologiya va gemodializ yordamini ko'rsatish xarajatlari, onkologiya tizimini takomillashtirishga yo'naltirilgan xarajatlar, spid virusi keltirib chiqaradigan kasallik tarqalishiga qarshi kurash bilan bog'liq xarajatlar, gripp va o'tkir respiratorli infeksiyalarni tarqalishiga qarshi kurash xarajatlari. Bu xarajatlar aynan 2020 yilda moliyalashtirilish dasturida nazarda tutilmagan. Tibbiy uskunalarni saqlash va yetkazib berish bilan bog'liq xarajatlar, tibbiyot tashkilotlaridagi xodimlarni qayta tayyorlash, ularning malakasini oshirish bilan bog'liq xarajatlar, shuningdek 2020 yilda nazarda tutilgan aholiga endokrinologiya yordamini ko'rsatish yoki ixtisoslashtirilgan fizioterapiya va pulmonologiya tizimini takomillashtirish xarajatlari, bolalarga vaksinatsiya bilan bog'liq xarajatlar, kam uchraydigan va genetik kasalliklarga chalingan bolalarga ijtimoiy yordam ko'rsatish xarajatlari va reproduktiv yoshdagi ayollarga, homiladorlarga va bolalarga ko'rsatiladigan tibbiy yordam sifatini oshirish bilan bog'liq xarajatlar sog'liqni saqlash xarajatlari doirasida dastur doirasida rejalashtiriladi va bu dasturga ko'ra 747.301 million so'm miqdorda mablag' shu sohaga yo'naltirilishi 2020 yilda rejalashtirilgan. Bu mablag' o'tgan yilga nisbatan deyarli 300 milliard so'm ko'proqdir. Davlat byudjetining ijtimoiy soha va aholini qo'llab-quvvatlash xarajatlari byudjet xarajatlari tarkibida 10-12% tashkil etadi. Bu xarajatlar 2020 yilda 6 trillion 573 milliard 17 milliard so'mni tashkil etadi va o'tgan yil 2019 yilga nisbatan 23% ko'proq ajratiladi. Bunda ijtimoiy nafaqalar, moddiy yordam, un narxi kompensatsiyasini hisobga olgan holda davlat byudjeti xarajatlari
Unutur öşkeçi bulgen bolali ailelerge içtimai nafakalar, bolali ailelerge nafakalar, kent teminlengen ailelerge maddi yordam, bol iki öşke turgunu kadar verilegen nafakalar, bu harcetler doğrusu nazarda tutulardı. Şunindik, ayrım ahval tabakalarının ayrım hizmetlerden bir hılda faydalanışını kompensasyalaşki yöneltilgen harcetler, bana şu içtimai kolabotlaş harcetler tarkibide nazarda tutulardı. Davlat byudjeti xarajatlarining 2020 yil uchun prognozida ijtimoiy soha va aholini qo'llab-quvvatlash xarajatlarini ko'radigan bo'lsak, uni ta'limga ajratilayotgan xarajatlar jami 66 milliard 66 trillion 18 milliard so'mning tarkibida 30 trillion 48 milliard so'mni ta'lim xarajatlari tashkil qiladigan bo'lsa, shundan uni ta'limga 20 trillion 885.2 milliard so'm miqdorida mablag' yo'naltirilyapti. Maktabgacha ta'limga 5 trillion 177 milliard so'm miqdorida mablag' yo'naltirilayotganini ko'rishimiz mumkin. Kadrlar tayyorlashga esa 3 trillion 985.4 milliard so'm miqdorida mablag' yo'naltirilyapti. Sog'liqni saqlash xarajatlarini hisob etganimizdek 14 trillion 843 milliard so'm, madaniyat va sportga 2 trillion 291 milliard so'm, fanga 1 trillion 29 milliard so'm, nafaqalar, moddiy yordam va kompensatsiya to'lovlariga 6 milliard trillion 574 milliard so'm miqdorida mablag'lar nazarda tutilyapti. Shuningdek, byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasiga subsidiyalar 8 trillion so'mni nazarda tutilmoqda. Uy-joylar qurish dasturida qatnashayotgan banklar uchun kredit liniyalari 1 trillion 905 milliard so'mni tashkil etishi nazarda tutilmoqda. 2020 yil uchun davlat byudjetidan ajratiladigan iqtisodiyot sohasi xarajatlari 14 trillion 32 milliard so'mni tashkil etadi. Iqtisodiyot sohalarining davlat byudjetidan xarajatlari jami byudjet xarajatlari tarkibida 5-7% ni tashkil etadi. Iqtisodiyot sohalari bozor iqtisodiyotli sharoitida iqtisodiyotning strategik ahamiyatga ega bo'lgan sohalarga o'z-o'zini moliyalashtirish tizimi bo'lmasdan davlat tasarrufida bo'ladigan iqtisodiyot sektorlarini byudjetdan moliyalashtiriladi. Buni ko'rishimiz mumkin, bu yerda 20 yilda suv xo'jaligi eksportatsiyasi xarajatlari, geologiya qidiruv ishlari xarajatlari, aholi punktlarini obodonlashtirishni amalga oshirish bilan bog'liq xarajatlar, umumiy foydalanadigan avtomobil yo'llarini rivojlantirish xarajatlari, uy-joy kommunal xarajatlari, sug'oriladigan yerlarning meliorativ holatini yaxshilash bilan bog'liq xarajatlar, tabiatni muhofaza qilish xarajatlari iqtisodiyot xarajatlari tarkibida nazarda tutiladi. Davlat byudjetida markazlashgan investitsiya xarajatlari 13 trillion 625 milliard so'mni tashkil etib, bu xarajatlar jami byudjet xarajatlarining 3-5% tashkil etadi va davlat investitsiya dasturida nazarda tutilgan adresli ravishda amalga oshiriladigan investitsion xarajatlarga yo'naltiriladi. Davlat boshqaruvi, adliya va prokuratura organlarini saqlash xarajatlari jami byudjet xarajatlari tarkibida mana ko'radigan bo'lsak 5 trillion 319 milliard so'm tashkil etadi 2020 yilda va bu xarajatlar asosan Oliy Majlis, Prezident apparati, Prezident administratsiyasi, Vazirlar mahkamasi, vazirliklar, mahkamalar, idoralar, byudjet tashkilotlari, adliya va prokuratura organlarining bir yillik saqlash xarajatlarini nazarda tutadi. Shuningdek, sud organlarining saqlash xarajatlari 391 milliard so'm tashkil etmoqda. Fuqarolarning o'z-o'zini boshqarish organlarining saqlash xarajatlari 833 milliard so'mni tashkil etishi 2020 yilda nazarda tutilmoqda. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi va hududlar byudjetlarining zaxira jamg'armalari shakllantirilib, zaxiraga 1 trillion 496 milliard so'm miqdorida mablag' nazarda tutilmoqda. Nodavlat, notijorat tashkilotlari va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlarini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash 37.8 milliard so'mni tashkil etmoqda. Ish haqi miqdori va kommunal xizmatlar tariflarini oshirish bilan bog'liq xarajatlar 3 trillion 167 milliard so'm miqdorida nazarda tutilmoqda. Davlat qarzini qoplash bo'yicha xarajatlar 2 trillion 330 milliard so'mni tashkil qilishi
rejalashtirmoqda. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti topshirig'iga asosan hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bilan bog'liq xarajatlar 2020 yilda xarajatlar tarkibiga kiritildi va bu xarajatlarga 1,5 trillion miqdorda mablag' nazarda tutilmoqda. Va xarajatlar oxirida 22 trillion 355 milliard so'm miqdorda. Davlat byudjetining boshqa xarajatlari 22 trillion 355 milliard so'mni tashkil etishi 2020 yilda nazarda tutilmoqda. Davlat byudjetining boshqa xarajatlari tarkibida mamlakatni mudofaa, ichki tartibni saqlash, milliy xavfsizlik bilan bog'liq xarajatlar, shu soha bo'yicha faoliyat yuritayotgan vazirliklar, idoralar, byudjet tashkilotlarini saqlash xarajatlari, favqulodda vaziyatlar bilan bog'liq xarajatlar, shuningdek xalqaro tashkilotlarga a'zolik badallarini to'lash bilan bog'liq xarajatlar, xorijiy mamlakatlarda elchixonalarni, diplomatik missiyalarni, korpuslarni saqlash bilan bog'liq xarajatlar nazarda tutiladi. Bu xarajatlar hajmi bo'yicha ijtimoiy soha xarajatlaridan keyingi o'rinda turuvchi xarajatlar bo'lib, bu sohaning xarajatlarining yoyilmasi tegishli vazirliklar, idoralar, mahkamalarga yo'naltiriladi. Boshqa xarajatlar har yili davlat byudjeti siyosati doirasida bu xarajatlar tarkibiga yana qo'shimcha xarajatlar davlat dasturlari doirasida xarajatlar kiritilishi mumkin. 2018-2020 yilgi davlat byudjetida amalga oshirilishi nazarda tutilgan davlat dasturlari va tadbirlarni dinamikasini ko'radigan bo'lsak, 2018-2019-2020 yillarda davlat byudjetidan va davlat maqsadli jamg'armalaridan ajratiladigan mablag'lar bo'yicha davlat dasturlari, davlat tadbirlari moliyalashtirilishi amalga oshiriladi. Bunda prezident maktablarini tashkil etish bilan bog'liq xarajatlar, elyurt jamg'armasi xarajatlari, tibbiyot muassasalarini dori vositalari bilan ta'minlash tadbirlari xarajatlari, sportchilarni 2020 yilda Tokio shahrida bo'lib o'tadigan olimpiadaga va paralimpiadaga tayyorlash bilan bog'liq xarajatlar, madaniy meros obyektlarini restavratsiya qilish, arxeologik xarajatlar, geologiya qidiruv ishlari bilan bog'liq xarajatlar, shuningdek tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash jamg'armasining xarajatlari, yangi mehmonxonalarni qurish va jihozlash uchun turizm sohasini rivojlantirishga investorlarga yo'naltiriladigan xarajatlar, davlat byudjetidan ajratiladigan qismi bo'yicha xarajatlar, toza hudud davlat unitar korxonasini texnika va uskunalar bilan jihozlash, chiqindi to'plash shoxobchalarini qurish bilan bog'liq xarajatlar, shuningdek vaqtincha ishsiz aholini jamoat ishlari jamg'armasi orqali ta'minlashga yo'naltirilgan xarajatlar, bandlik jamg'armasining xarajatlari, yoshlar kelajagimiz davlat dasturini moliyalashtirish bilan bog'liq xarajatlar, paxta xom ashyosi yetishtirishdi, bug'dorchilik va issiqxonalarda suv tejovchi sug'orish texnologiyalarini joriy qilgan ishlab chiqaruvchilarni moliyaviy qo'llab-quvvatlash tadbirlariga xarajatlar kabi xarajatlar davlat dasturlari doirasida 3 yil davomida amalga oshirilib kelganini ko'rishimiz mumkin. Barcha xarajatlar davlatning asosiy funksiyalarini moliyalashtiradi va davlatni har yili qabul qilinadigan davlat byudjeti to'g'risidagi qonuni asosida byudjetni ijrosi bir moliyaviy yil davomida amalga oshiriladi.